Akamiz Hoji Abduljon nomidan kelganmiz. Akamiz G'ulomjon, to'ylar muborak bo'lsin. Marhamat, qoshlarimiz sizlar uchun. 2 yosh baxtli bo'lsin. Ташаккури зиёд, Маҳрус Сулаймонӣ, рӯза вақти сафар хонум, to'y muborak bo'lsin. Xush omad, qo'limay. Як сурudi g'aribiy ба хотири ҳамаи шумо.